Yo, what's up, do'stlar, sizlar bilan men har doimgidek Efikrat. Xullas, bugungi videoda biz challenge bajaramiz. Obunachimiz menga challenge yozibdilar va men aka sizga challenge, ko'k rangni ko'rsangiz o'yin tugaydi. Va men bu challengeni albatta bajaraman. Sizlar ham obuna bo'lib kanalga obuna bo'lib videoga like bosish esdan chiqmasin va sizlar ham o'z challengeleringizni kommentariyada yozib qoldiring. Men bularni albatta bajarishga harakat qilaman. Let's go unda. Ya mana bular ozroq daraxt, non, tayoqchalar, yana daraxt. Xullas, boshqa narsa kerak video tezroq tugatishga harakat qilaman. Xullas, bu videoda oson hech kirmaydi. Albatta. Nimaga tekin beryapman? Deyapti. Yo, what's up? Video boshlamoqchi. Obunachimga rahmat videolari uchun. Va mana juda ko'p narsa bu daryo. Xullas, kanalga obuna bo'lib, sizlar ham o'z kanalaringizni video tugadi, xayr. Sizlar ham kommentariyada albatta o'z challengeleringizni qabul qiling, men ularni albatta bajaraman. Va yana aytgancha, biz yozni oxirigacha tezroq obuna bo'ling.